Kameradan tushar ekan, lekin Sevara opa, qarang, man Labbay. Green Life'ga singlimni qo'shmoqchi edim. Agar qo'shmoqchi bo'lsam, bizga qanaqa imkoniyatlar berasizlar? O'zi judayam yaxshi vaqtda tanlabsizlar hamkorlikni qo'lga kiritishi. Bizani yil tugashi munosabati bilan 20-dekabrgacha bo'lgan sanada kim hamkorlikni qo'lga kiritadigan bo'lsa, yangi yil munosabati bilan bo'ladigan tadbirlarimizga, katta tadbirga tayyorgarchilik ko'ryapmiz. O'sha biletlarimizdan bittasini sovg'a qilishimiz. Sovg'a tariqasida beriladi. Ha, sovg'a tariqasida beramiz. O'shaning uchun biletlarimiz chegaralangan. Kim qo'lga kiritmoqchi bo'ladigan bo'lsa, ozgina shoshilamiz. Lekin 20-dekabrgacha bo'lgan sanaga hamkorlikni qo'lga kiritgan insonlar uchun beramiz u biletlarni. Ko'proq ma'lumotlarga ega bo'lish uchun direktdan yoki kommentariyada plyus belgisini bosadigan bo'lsanglar va bizani yo'qotib qo'ymasligi uchun podpiska Podpiska tugmasini bosib, bosib, yuragimizni yuragimizni qizartirib qo'yasizlar.